zavodning barcha turlariga juda katta e'tibor qaratilyapti. Erishilayotgan natijalar yuqoridagi fikrimning yaqqol dalili bo'ladi. Mana bu yil birinchi marta mana shu Samarqand viloyati tarixida agar nafaqat Samarqand viloyati tarixida O'zbekiston tarixida ham boks bo'yicha mana shu ishtixonli qizimiz Nigina O'tkamova Parij Olimpiadasiga litsenziyaning qo'lga kiritganligi ham o'ylayman yuqoridagi fikrga bir yaqqol misol bo'ladi. Hurmatli prezidentimizni futbolga, sportga bo'lgan mehrlari bilan yurtimizni barcha hududlarida mana shunday zamonaviy sport infratuzilmasi, stadionlar, sport maydonchalari barpo etilyapti va bu yoshlarimizga yangi imkoniyatlar, sport imkoniyatlarini ochib beradi.